Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'rmonboy qishloqdan shaharga ko'chib kelib xato qilmabdi. Ayniqsa ish tanlashda bunaqa omad har kimga ham kulib boqavermaydi. Bunga keyingi paytlarda amin bo'la boshladi. To'g'ri-da, nimasi yomon? Oliy o'quv yurtlaridan bir ikkita tanish orttirdi. Yozda kim ko'p, abituriyent ko'p. Hamma o'qishga kirishni xohlaydi. Barchasini yo otasi, yo tog'i amakisi cho'ntagini qappaytirgancha shaharga yetaklab keladi. O'rmonboy ana shu vaziyatdan foydalanishni biladi. Mana shuning orqasidan bir yilda o'ziga ikki xonali kvartira, chet el mebellarini sotib oldi. Hatto qish kunlari ham ko'chadan qaytib issiq kvartirasiga kiradi-yu, joni huzur topadi. Asosiysi, ilgargidek ijaraga uy qidirib, uy egasining qoshqovog'iga tikilib kun ko'rmaydi. Yegani oldida, yemagani ketadi. Mana bu yilgi qabul ham boshlanay deb qoldi. Nasib bo'lsa, bu yilgi topganiga uylanadi. Axir tengqurlari bittadan bolali bo'lishdi. Bo'ydoq yuraversa uyat bo'laroq. Yoz havosi azbaroy qizdirayotganiga qaramay, O'rmonboy bugun ham yelpina-yelpina o'ziga qadrdon bo'lib qolgan o'quv yurti hovlisida hozir bo'ldi. Ehe, bu yil o'tgan yilgidan ham ko'proq abituriyent kelgan ko'rinadi. O'rindiqlar u yoqda qolib, daraxtlar soyasidan ham bo'sh joy topish amri mahol bo'libdi. Ish qilib kunim tuqqani rost bo'lsin, o'yladi O'rmonboy va turli viloyatlardan kelib, yuz ko'zlarida kuchli hayajon, qo'rquv balqib turgan yigit-qizlarni bir chetdan turib erinmasdan kuzatdi. Niyati aniq, sodda, shaharga ilk bor qadam qo'ygan, ammo kissasida puli bor kimsani topish va ishonchiga kirishning tadbirini ko'rish. Shunaqalardan 2 yo 3 nafarini topsa yetardi. Bundan ortig'i ortiq. Chunki g'alva ko'payadi. Qolaversa, bunday obro'li o'quv yurtiga ozgina pul so'ralmaydi. Ha, hov anavi chinor tagidagi o'rindiqda oq sochli, baqaloq erkak nozik nihol qizga nimalarnidir o'qitirish bilan band. Ko'rinishidan ayni O'rmonboy bobga o'xshaydi. Qani sekin boraychi, o'zicha shivirladi O'rmonboy. Oldin nima haqda gaplashayotganlarini eshitdi. Undan keyin bir gap bo'lar. Assalomu alaykum. O'rmonboy erkakning e'tiborini tortish ilinjida tavoze bilan salom berdi. Va alaykum assalom. Qarshisidagi kelishgan, biroq biroz g'amgin yigitga ko'zi tushgan erkak so'zlashdan to'xtab alik oldi va so'radi. Siz ham o'qishga kiryapsizmi? O'rmonboy ma'yus jilmayib qo'ydi. Yo'q, men bitirganman. Jiyanimni olib kelganman. Qayerdan keldingiz agar sir bo'lmasa? So'radi erkak qiziqsinib. Anjondan kelganman aka, dedi O'rmonboy. Vodiydan. Ha, o'zi vodiyning odamlari shirin suxon bo'lishadi-da. Kam bo'lmang. O'rmonboy payqadiki, erkak suhbat yakun topishini istamayapti. Hoynahoy, nimanidir so'ramoqchi yo aniqlab olmoqchi. Qizchani o'qishga olib kelibsiz-da. O'rtaga cho'kkan bir necha soniyali sukutni buzdi O'rmonboy. Ey, yolg'iz qizim, o'qiyman deb turib oldi. Nima qilay? Uydagi mol-xollarning hammasini sotdim-u, pulni belga tugib kelaverdim-da. Gaplashdingizmi? Nimani? Ha, domlalarni nazarda tutyapsiz-da. Qayoqda bir ukaxonimiz bo'lardi. Men qurmag'ur qishloqdaligimda aniqlab olmabman. Tavakkal kelaveribman. Kirib so'rasam chet elga ko'chib ketgan ekan. Endi nima qilmoqchisiz? Qaydam, boshimiz qotib, nima qilishni bilmay turgandik. Har holda tanimagan odamga pul tutqazish noqulay. Ha, ahvolingiz jiddiy ko'rinadi, dedi bosh chayqab O'rmonboy. Endi ichkariga kirib, domlalardan biri bilan tanishishingizga to'g'ri keladi. Uka, kim ham menday qishloqqa dehqon odam bilan tanishaman deb tayyor turibdi? Aytgancha, siz jiyaningizning ishini hal qildingizmi? Albatta, bir oy oldin beradiganimni qo'llariga tutqazganman. Yaqin tanishingiz bormi deyman? Ha, yaqin o'rtog'im shu yerda dars beradi. Lekin, boya aytganingizday, begonani yaqiniga ham yo'latmaydi. Ana, men sizga nima dedim? Ular ham o'zidan qo'rqadi-da. Menga qarang uka, gapni indallosini aytaymi? Insofli, immonli yigitga o'xshaysiz. Yordam berib yuboring.
Voy o'zingizni alohida rozi qilib ketaman. Mana shu arzanda qizim o'qishga kirsa bo'ldi. Pulni ayash yo'q. To'g'ri kuya, yelka qisdi O'rmonboy. Biroq qanday bo'larkin, hech birovlarning orasiga tushmaganman. Joniga savob bo'ladi-ku. Bu begona shaharda boshqa tanishim yo'q. Keling, bir yordam qiling, benasib ketmaylik. Bo'pti. Lekin bir shartim bor, dedi O'rmonboy jiddiylik bilan. Xo'sh, qanaqa shart? Nima desangiz bajaraman. Hozir sal chetroqqa o'tib meni kutasizlar. Kirib gaplashib ko'raman. Omadingiz chopsa ko'ndirarman. Bo'lmasa, xo'p uka, siz nima desangiz shu. Faqat sizdan qattiq iltimos, ko'ndiring o'sha o'rtog'ingizni. Pulidan tashqari restoranga olib kirib bir mehmon qilaman ikkovlaringizni. Mayli, unda sizlar ham ho anavi ko'cha boshiga borib turinglar. Men tez kirib chiqaychi. O'rmonboy yarim soatcha o'quv yurti binosi ichkarisini aylanib yurgach, tashqariga chiqib, ko'cha tarafga razm soldi. Ota va qiz yo'l chetida uni mushtoqlik bilan kutishardi. Tajribam ancha oshibdi, o'yladi O'rmonboy, o'lcha tomon shoshilmasdan yurib borarkan. Dastlabki paytlarda sal shoshib qolardim. Gaplarim ham poyma-poyga ketib qolardi. Endi esa aksi bo'lyapti. Har bir gapimni o'ylab gapiradigan bo'libman. Ish qilib ko'z tegmasin. O'zini Doniyor aka deya tanishtirgan erkak O'rmonboyni ko'rdi-yu, ikki qo'li ko'ksida unga peshvoz chiqdi. Xo'sh uka, bo'rimi tulkimi? So'radi Doniyor aka javdirab. O'rtog'im tushmagur juda qaysar xilidan-da, dedi O'rmonboy qovog'ini yub. U ahmoqni ko'ndirguncha qora terga tushib ketdim. Ko'ndimi? Ko'nmay qayerga borardi? Faqat pulini sal ko'proq so'rayapti. Qancha? O'rmonboy qiz tomonga bir ko'z tashlab oldi-da, Doniyor akaning quloqiga shivirladi. Gap yo'q. Narxni eshitgan Doniyor akaning tusi o'zgarmadi. Aksincha, mamnunligini yashira olmay, O'rmonboyning ikki yelkasidan quchdi. Yashang uka, iloyim kamlik ko'rmang. Xo'sh, endi bu yog'ini o'zingiz tushunasiz. Asta gap boshladi O'rmonboy. Bu masala juda nozik. Tuch kelgan yerda oldi-berdi qilib bo'lmaydi. Bilaman, bilaman. Hovliqib javob qildi Doniyor aka. Aytavering, dunyoning narigi chetiga desangiz ham boraman. Bugun kechki soat 7:00 mana bu qog'ozda yozilgan manzilda uchrashamiz. O'rmonboy oldindan tayyorlab qo'yilgan bir parcha qog'ozni Doniyor akaga uzatdi. Bugun kechki soat 7:00 mana bu qog'ozda yozilgan manzilda uchrashamiz. O'rmonboy oldindan tayyorlab qo'yilgan bir parcha qog'ozni Doniyor akaga uzatdi. Metroning shundoq yonida. Taksichilarga aytsangiz, ko'zini yumib olib boradi. Ma'qul, ma'qul, dedi Doniyor aka, qog'ozni yon cho'ntagiga joylab. Ha, restoran nima bo'ladi? Restoranga xudo xohlasa, qizimiz o'qishga o'tgan kuni kiramiz. Nima deysiz? Xo'p, siz nima desangiz shuda, aytgancha O'rmonboy nimadir yodiga tushgandek, ketishga choqlangan ota-bolani to'xtatdi. Pul berildi degani, qiz deyarli o'qishga joylandi degani. Ko'nglingizni to'q qilavering. Shunday ekan, ertadan boshlab o'quv yurtiga kelib yurmanglar. Har holda do'st bor, dushman bor. Buning o'rniga qizingiz yaxshilab tayyorlansin. O'rtog'im shuni qattiq tayinladi. Meni boshqa domlalar oldida sharmanda qilib qo'ymasin dedi. Bu yog'idan xavotir olmang, dedi Doniyor aka. Hozirroq boradi-yu, kitob ichiga sho'ng'iydi. Unda ko'rishguncha. Xayr, men aytgan vaqtingizda o'sha joyda bo'laman. Oradan kunlar, kunlar ketidan haftalar o'tib, imtihon pallasi ham boshlandi. O'rmonboy esa allaqachon Doniyor akadan olgan pullarni dollarga aylantirib, qolgan qutganiga kayf safo qilishni boshlab yuborgandi. Ana shunday kunlarning birida u shomga yaqin xiyla chayqalib, shirakayf holda qahvaxonadan chiqdi va avtobus bekati tomon yurdi. Bir mahal orqadan kimningdir qichqirig'i qulog'iga chalinib taqqa to'xtadi va orqasiga o'girildi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, 100 metrcha narida Doniyor aka xalloslagancha u tomon chopib kelardi. Bu odam O'rmonboyning ko'ziga Azroildek ko'rinib ketdi. Boyagina ichgan aroqning kayfi uchib, yuragi hapriqdi va jon holatda qocha boshladi. Hoy apris to'xta, qichqirgancha uning ortidan quvlab kelardi Doniyor aka.
To'xtasang-chi, erkakmisan o'zi? Allohol uzoqdan katta tezlikda kelayotgan Nexia yo'l o'rtasida yugurib borayotgan O'rmonboyga yaqin qolganda chillab tormoz berdi. Taraqlagan tovush butun atrofni tutdi. Bir zumda asfalt usti qop-qora qonga belandi. Doniyor aka dahshatdan qotib qolgandi. U titrab, qaqshab, yo'l o'rtasida cho'zilib yotgan tanish jasadga yaqin borishni ham, bormaslikni ham bilmasdi. Alqissa harom pullar O'rmonboyga yukmadi. U og'ir ahvolda kasalxonaga keltirildi va bir soat deganda joni uzildi.